Mana уже qarsak cholishdi bola. Doktorlar eplolmayapti, lekin biz qarsak choldirib oldik. Rostdan birinchi marta. Rostdan? Alloh xohlasa bejizga emas ekan. Suvdan iching, suvdan. Suvdan iching. Hayotimda mazmun. Bitta suvdan iching. Iching, iching, iching. Suvdan bitta. Inshaalloh bu bola mana shuncha o'rtoqlari bor, hammasi mana o'g'lingiz haqida birontasi yomon gap gapirmadi, hammasi havas qilib turibdi o'g'lingizga hozir. Barchasiga rahmat. O'g'lingiz boshqacha bola edi. Hammasiga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Faqat duo qiling. O'ylab siqilganingiz bilan hech nima bo'lmaydi, xo'p? Bo'ptimi? Mana shunday odamlarni hojatini chiqaryapsiz. Sizni Olloh siylasin. Ota onangizni butun noz ne'matlari bilan siylasin. Mana shu insonga hozir hech nima kerak emas. Faqat duo. Marhumni ustida turibmiz. Mana shu holatga ertaga siz ham tushasiz, men ham tushaman.